Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Eng so'nggi yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling va videolarimiz davomida bir dona like tugmasini bosib, bizni kuzatishda davom eting. Biz sizni barchasidan ogohlantiramiz. Zilzila qurbonlari soni 2921 nafarga yetib, yana qancha qurbon bor? Turkiya janubi-sharqidagi ro'y bergan zilzila qurbonlari soni 2921 nafarga yetib, 15834 kishi esa jabrlandi. Bu haqda Turkiya Favqulodda vazirliklar boshqarmasi xabar bermoqda. Shuningdek, yer silkinishi oqibatida mamlakatda 5606 bino vayron bo'lgani aniqlandi. Avvalroq Respublika Sog'liqni saqlash vazirligi rahbari Fahrettin Kojaga ko'ra qurbonlarning soni 16551 kishiga yetib, 11000dan ortiq kishi jarohat olgan edi. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 6-fevral kuni Turkiya janubi-sharqidagi Qahramonmaraş viloyatida 7.7 magnitudali kuchli zilzila yuz bergan edi. Keyinroq Turkiyada yana 7.7 magnitudali zilzila sodir bo'ldi. Suriyada 600 ga yaqinlashgan edi. Buning ortidan prezident Recep Tayyip Erdoğan mamlakatda 7 kunlik milliy motam bo'lish haqida hujjatni imzoladi. Azizlar, bu xabarni boshqalarga ham tarqating va Turkiyadagi yaqinlaringizni ogoh qiling. Many families now are under the rubble. Our teams trying to save them, trying to save the people, to save the all the people from under the rubble with all capabilities, but it's very difficult task for us. We need help. We need the international community to do something to help us, to support us. Northwest Syria now it's a disaster area. We need help from everyone to save our people.